O'zbekiston qishloq xo'jaligida suv resurslaridan samarali foydalanish katta muammo bo'lib kelmoqda. Ko'pchilik fermerlar suv sarfini aniq o'lchay olmay, soliqlarni me'yor bo'yicha to'lashga majbur. Suvni hisobsiz ishlatish ekinlarga keragidan ortiq suv berib, suv isrof bo'lishiga va hosildorlikning pasayishiga olib keladi. Smart Channel bu O'zbekiston qishloq xo'jaligi uchun maxsus ishlab chiqilgan innovatsion suv sarfini o'lchash tizimi. Qurilmaning ishlash prinsipi tezlik maydon usuliga asoslangan bo'lib, suv oqimining kesimini va o'rtacha tezligini yuqori aniqlikda o'lchaydi. Smart Channelning tarkibida quyidagi asosiy komponentlar mavjud. Ultra tovushli sensorlar suv tezligi va sathini 98% aniqlikda o'lchash imkonini beradi. Quyosh paneli energiya mustaqilligini ta'minlaydi. Mustahkam korpus og'ir iqlim sharoitiga bardosh beradi. Zatvor suv oqimini avtomatik boshqarish imkonini beradi. Qurilma o'zining ishonchliligi va aniqligi bilan boshqa shu turdagi qurilmalardan farq qiladi. Smart Channel qurilmalari O'zbekistonning barcha viloyatlarida muvaffaqiyatli o'rnatilmoqda. Bugungi kunga kelib, biz 50 dan ortiq fermer xo'jaliklari va klasterlarda ushbu tizimni joriy qildik. Suv tejovchi texnologiya o'rnatgan fermerlarga davlat tomonidan imtiyozlar beriladi. Joriy yil boshidan beri dalada suv hisoblagich va tejamkor texnologiyalar o'rnatgan fermerlarga soliqlar kamaytirilmoqda. Smart Channel bu O'zbekiston qishloq xo'jaligi uchun ishonchli va innovatsion yechim. Qurilmaning afzalliklari haqida qisqacha aytib o'tsak, suv sarfini aniq hisoblaydi, soliq to'lovlarini optimallashtiradi, suv sarfini rejalashtirishda yordam beradi, suv oqimini masofadan boshqarish va avtomatlashtirish imkonini beradi, mobil ilova yordamida kuzatish imkoniyatini beradi. Agar siz ham suv resurslaridan samaraliroq foydalanmoqchi bo'lsangiz, hoziroq biz bilan bog'laning. Mutaxassislarimiz sizning barcha savollaringizga javob berishga tayyor.